Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli chinoz us kanalining ashaddiy muxlislari. Bugun 2024-yil 17-fevral haftaning shanba kuni. Xudo xolasa chinoz tumani Olmazor qo'rg'oniga keldik. Muzaffar xonadonining o'rtog'imiz xonadoniga va g'unojni sotib olib turgan aka-ukalar, qiziqqan aka-ukalarimizga mana g'unojni udorlari chiqdi xudo xolasa. 1.5 yoshmi? 1.5 yoshli g'unoji mana. Etlari ham zo'r, ko'rinishi ola, qizil ola ekan mana. Bo'yi 1.10-1.20 atrofida. Mana eti haqiqatan mana cho'tki. Qiziqqan ko'kalarimiz sigir qilaman deganlarga zo'rlariki mana xudo xolasa. Sog'lom. Yebich sana joni qanaqa? Sana joni so'q. Qochganmi, qochmaganmi? Aniq emas lekin mana. 1.5 yosh atrofida yebichi zo'r mana. Sog'lom o'nasi sotiladi. Qiziqqan ko'kalarimiz sigir qilaman degan ko'kalarimizga telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib ko'rib, yurgizib, tekshirib olasizlar. Toshkent viloyati Chinoz tumanida. Olmazor qo'rg'onida. Munozir ko'rib turibsiz. Eti ham zo'r ekan mana. Ko'rasiz, bu yana. Uh, de. Shu anaqaroq ekan. Bu qiziqqanlarga mana. Siz yemaydimi, nima yeydasiz bu? Asosan silos. Silos, silosga o'qiladi. Ha, silos berilar ekan. Silos yeman berilar ekan mana. Xo'sh, hojon, xo'p. Yemagan, xudo xolasa ranglaridan cho'tki, eti ham zo'r. Qiziqqanlarga telefon qoldiramiz, telefon raqam 99 ya ha? 906 44 90. Hurmatli obunachilar, g'unojini sigir qilaman deganlarga xudo xolasa mana zo'rlari. Bemalol aloqaga chiqib, mana g'unojini xudo xolasa sotiladi. Mana ko'rinishlar dahshat. Sovuq kunlar, ancha kun sovuq bemalol. Qancha qolib ketdi-yu bu? Narx qancha bo'ladi? 10 million so'rashyapti. 10 million so'ra, kelishtirgan joylari bor. Hurmatli akukalar, mana 10 million so'rashyapti. Onajin kelishtirgan joylari bor. Bemalol telefon qilib, ko'rib, tekshirib olasizlar. Bo'l, akuka, bo'laver. Mayli, bozorlardan charchamanglar. Ha, jonim. Mol sog'lom.